Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Yaxshi, rahmat. Bu yerda nima qilib turibsiz? Men bu yerda o'zim shunchaki. Bu kimni izlayapsizmi? Yo'q aka. Hech kimni izlaganim yo'q. Unda nima qilib turibsiz bu yoqda? Aytavering, agar nimadir bo'lsa, yordamim tegib qolar. Yo'q aka. Haligi. Mana bu uy juda ham chiroyli ekan. Shunga qarab havas bilan qarab turgandim. Endi nima deydi? Qachondir men ham shunaqa katta, chiroyli uyga erisharmikanman deb. O'zingiz tushunasiz-ku, yigitchilik. Unda yaxshi. Tushunarli. Nima bu sizning uyingizmi? Shu yerda yashayman. Yo'q, rostdanmi? To'g'risi, havasim keldi. Lekin bu havasning ketidan ozgina hasadam ketyapti. Juda ham chiroyli uy ekan. Havas qilganingiz yaxshi, lekin hasad qilmang. Aytishadi-ku, erkak kishining omadi bilan o'ynashmaydi. Xudo xohlasa, bundan ham zo'r uylarda turasiz. Rahmat aka. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, salomat bo'ling. Xo'p. Aka. Lekin erkak kishida omad bo'lmaydi. Bunaqa narsalarga erishish uchun odam itdek ishlash kerak.